Assalomu alaykum, China Motors muxlislari. Xo'p, hozirgi kunda bilgan bo'lsalaring, elektromobillar kelishi ancha to'xtagan, lekin China Motors esa sizlar uchun 10 ming dollar bilan boshlang'ich ikkita elektromobilni banklarsiz, lizingsiz, foizlarsiz salonda o'zi bilan rasrochkani qilib beramiz. Videoda oxirigacha ko'ring, mashinadan to'liq obzor bor. 10 ming dollar bilan beriladigan mashinamiz bittasi Kia 3X Pro. Xo'p, elektromobilimiz to'liq zaryad bilan 405 km masofani bosib o'tadi. Mashinamizning ko'rinishi bizning trekkerdan sal kattaroq. Bu mashina Pony Electric, oldi ko'rinishi gibridga o'xshatilgan, lekin Pony elektromobil. Yerda shu zaryadli sportlargacha mavjud, 5 ta zaryadlisi. Mashinamiz 360 kamera bilan jihozlangan, panorama tomi mavjud. Hamda bu mashinaning katta fishkalaridan bittasi klimensi, bu degani o'sha yerdan balandligi 24 sm. Ko'p elektromobillarda unaqa balandlik mavjud emas, lekin bu mashinamiz tog'da ham shunaqa baland hududlarda umuman qiynalmay yuradi. To'liq videolar YouTube kanalimizda bor. Hop, oldirib Pony LED. Hop, akamiz 360 kamera baka bo'ylarida shu poворотniklar mavjud. Eshiklarimizda 5 kulishli dastup. Hop, ichkisini ko'radigan bo'lsak, eshiklarimiz aqua print ishlatilgan, yo'llari yumshoq koja qilingan. Hop, sidinani kojinni sidinani aytib o'tishdi, lekin Abdufabagirov mavjud emas. Hop, start stop, e-sport rejimlargacha mavjud 360 kameraniki. Elektronika ruchnoy, avto hold, ikkita pastaganlik. Bu yerda telefoningiz qo'yib qo'yish mumkin, bu yerda esa bezprovodnik zaryadchigi mavjud. Bu climate controlning nimalari o'sha Mercedes'dan olingan. Ko'p Mercedes esa to'g'radi. Hop, 11 düğümli monitori mavjud mashinamizning. Rumiz o'sha o'ng tarafda multimedia, bu tarafda cruise controller mavjud. Hop, oddiy, soddagina qilib ishlangan, lekin ancha qulay. Razyumlari ham ancha tez. O'sha aytganimizdek, mashinamizda panorama tom mavjud. Bu mashinaning yana bitta qulayliklaridan o'sha Xitoy mashinasi ko'pida uchraydi. Airbaglari, airbaglar hammasi to'yga nimalarda mavjud? 8 tami, 6 tami adashmasam, airbag mavjud. Sidinalar elektron privitda. Orqa taraflari esa ancha keng. Hop, orqasini ham bitta ko'rib ketamiz. Hop, mashinamiz orqa tarafi ruchnoy elektroprivit bas. Hop, bagaj ancha keng. Hozir bu yerda 3 kilovatni zaryadchigi, o'zini ograjdeniya nimalari mavjud. Bu yerdagi bu mashinamizda o'zida 7 kilovatli zaryadchik kelmaydi, lekin biz bizdan olgan mijozlar uchun ancha qulaylik bo'lishi uchun bunga original 7 kilovatli zaryadchikni bonus qilib qo'shib beramiz. U hozirgi kunda 400-500 dollar atrofida, biz ko'pchilik biladi, elektromobil haydaydiganlar eng originaldan qo'yib beriladi. Ya'ni paddelga nimasidan berilmaydi. Bu xolasi zaryadchilarimiz ham kachistvasi ancha yaxshi. Xo'p, mashina narxiga ham bitta to'liq o'tib ketaylik. Mashinamiz narxi 26 ming dollar. Boshlang'ich 10 ming dollar beriladi, qolgani 18 oyga 5% bo'lib beriladi. Oyiga 666-667 dollardan aylanadi. Nima deb o'ylaysizlar? Fikrlaringizni kommentariyada yozib ketinglar. 5% mashinalar. Ikkinchi mashinani ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu ikkinchi mashinamiz. Bu ham to'liq zaryad bilan 401 km masofani bosib o'tadi. Ikkalasi ham uy sharoitida hozirgi kunda tokni eng qimmat tarifda hisoblaganingizda ham 900 so'mdan ikkalasi ham 53 kilovat. 1000 so'mdan bo'lganda o'sha 50 ming atrofida bo'lardi uyda. Lekin hozirgi kunda o'sha elektromobillarga addenni 3 o'chiq qo'yib limit oshtiradigan bo'lsangiz 450 so'mdan aylanadi. Bu degani bir 25 ming so'mga 400 km shahar ichida o'sha 350 km klientlar indamay yuribdi. Ikkalasi ham taksida ishlaydi, biznes klassga ham o'tadi. Xohlasalar ham o'sha bu mashinalarni olgan klientlarimiz nomerlari bor, biz bilan bog'lansalaring, nomerlarni beramiz. Mashina haqida mini yurgan odamdan ham eshitasiz. Albatta, sotayotgan odam maqtaydi deysiz. Lekin xohlasangiz shunaqa klientlar nomerini ham beramiz. O'zingiz bemalol gaplashib nima qilish mumkin. Xo'p, mashinamizni buni ham zaryadchi portlar oldinda o'zining Beijing yozuvlari. Bu mashinada aytib o'tish kerak, 360 kamera yo'q. Bu Xitoyda Cobalt deyishadi. Haqiqatan ham bu ichlari ancha keng. O'sha taksi uchun chiqarilgan, addenni bagajlargacha ancha keng. Ichlari esa ancha komfort.
Xo'p, mashinamizni ko'rib turibsizlar, uzunligi ham ancha uzun. Ko'chada yana ham ancha bagati ko'rinadi. Xo'p, ichki saloni ham bitta ko'rsangiz. Xo'p, bu mashinamizning ichlarida ham o'sha elektron privitdami yo'q. I qo'ltiqdagi joylari kojinli, akvaprint ishlatilgan. Tepa qismi esa plastik. Sizlar ham kojinli, ular uchun 3 xil rezin ishlatiladi, tepaga, pastga, yonga. Xo'p, ikki saloni o'tiradigan bo'lsak, mashina ancha qulay ishlangan. Mashinaning ichini ham ancha qaysi mashinaga o'xshatasizlar, ichini kommentariyada yozib ketinglar. Dizayniga qatta 5 ketdim. Xo'p, bu o'sha skorosti shaybali. Bu yerda o'zini o'sha mexanika qism, mexanika nimasiga ham o'tkazsa bo'ladi. Elektronik qilib. Elektronik shunday o'zini bari mavjud, ikkita pastaganlik. Bu mashinada 5 provodni zaryadchi yo'q, lekin ikkitadan USB portlari bor. Bu yerda o'sha climate control, akvaprint ham juda chiroyli ishlangan. Monitorlari. Hop, bu rolimizda ham o'sha multimedia qismi, bu tarafda menyu. Bunda cruise control mavjud emas. Yani bunda go'rni rejimlari, boshqa rejimlar ancha zakon aytganimda o'sha taksi uchun chiqarilgan. Olasiz, faqat ish qiladi. Joni nimasi ancha baquvvat mashina. Masalan 2-3 yildan haydab yurishibdi. Hali umuman birorta pretenziya bo'lgani yo'q. Xo'p, orqada o'rindiqlarga ham konditsionerlar mavjud, orqada ikkitadan USB portlari. Orqada ketgan odam ham umuman qiynalmaydi. Buni bagaji ham faqat ichkaridan ochiladi xolos, orqadan ochilmaydi. Orqa bagajini ham ko'raylik. Orqa bagaji ancha keng. Ancha yuk sig'adi. Bu mashinamiz o'zida ham faqat 3 kilovatli zaryadchiga chiqadi. Bizda esa o'sha klientlarga yengillik bo'lish uchun bonus tariqasida o'sha 7 kilovatli zaryadchigini ham qo'shib beramiz. Orqadan ko'rinishlari, zadnik kameralari bor, orqa patkilniklar. Orqa ko'rinishi ham ancha chiroyli mashina. Xo'p, bu mashinamizni tan narxi hozirgi kunda 23 ming, boshlang'ich 10 ming to'lov bilan 18 oyga 5% olsangiz bo'ladi. Ideta 580-85 atroflarida tushadi. Buning uchun o'sha pastdagi nomerlarga aloqalashsangiz, batafsil ma'lumotlarni berishadi. Xo'p, bizda esa yana izlanishda davom etamiz. Yana o'sha 5% rasturochilar chiqarishga harakat qilamiz. Albatta, siz bizdan uzoqlashmang. Bundanda o'sha qiziq videolar, qiziq obzorlar chiqishda davom etadi. Uning uchun podpiska tugmasini bosing, hamda mehnatingiz uchun bitta like bosib ketishni unutmang. China Motors xalq tanlovi.